Tagidagi rohat har kun, osmon tagidagi jannat har kun, qolganlarga sabr toqat. Mamnunman, san ham bir kun foydalanib fursatdan bir kun, kuni bo'yi hamma xursand bir kun, taklifnoma to'satdan, mehmon bir kun jannatda. Kimnidir istagani mol dunyo, o'ylagani boylik har soniya. Jamiyat xuddi yovvoyi tabiat. Hamma o'z nasida, quyosh tagida, joy joyida, tom soyasida. Kim nimani tanlagan bo'lgan ekan odamman. Ba'zilari kamtar, niyat mumkin qadar. Agar sipo desam, ma'lum ma'nosi yarasha. Mani hammalari, hamma bilishadi. Eski mahallamdan odam atashadi. Hunarimdan deganda bayram, hayotingizdagi dangal bayram. Ertayu kechada ham xohlaganingizda keladi rohat va dam xonadoningizga sizga. Dam odam deb atashadi mani hamishaman. San ham dengiz bo'yidagi rohat har kun, osmon tagidagi jannat har kun, qolganlarga sabr toqat. Mamnunman, san ham bir kun foydalanib fursatdan bir kun, kuni bo'yi hamma xursand bir kun, taklifnoma to'satdan, mehmon bir kun jannatda. Shoshiladi oqshom, botadi kun. Hamma kuzatgan ahvol davomi tun. Nega o'sha vaqt nafas ochiladi, nega yurak uradi yanada tez tez, nega? Faraz qiling, faraz agar dengiz bo'yida hamma bolalar bilan nari yaxta yon devorida ko'z yumganida, dengiz orolida biz ko'z ochganida, mani hammalari mani bilishadi, mani mahallam mani tanishadi. Hattoki bormagan yerim yo'q, nazarim ko'rmagan joyim yo'q. Agar istagan holda rohat udam, buzilgan ahvolda davo bayram. Dam odam atashadi mani hamishaman. Har kun dengiz bo'yidagi rohat har kun, osmon tagidagi jannat har kun, qolganlarga sabr toqat. Mamnunman, san ham bir kun foydalanib fursatdan bir kun, kuni bo'yi hamma xursand bir kun, taklifnoma to'satdan, mehmon bir kun jannatda. Har kun dengiz bo'yidagi rohat har kun, osmon tagidagi jannat har kun, qolganlarga sabr toqat. Mamnunman, san ham bir kun foydalanib fursatdan bir kun, kuni bo'yi hamma xursand bir kun, taklifnoma to'satdan, mehmon bir kun jannatda.